بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Savol-javob rukunimizdan biroz Telegram kanalimizga kelgan savollarga to'xtalmoqchimiz. Haq subhanahu va taolo bu suhbatlarimizni manfaatli qilsin. Xato nuqsonlardan bizlarni o'zi qo'rusin. Ovozimiz bormayaptimi? Ovoz bormayotgan bo'lsa boshqatdan ulanamizmi? Birodarimiz ovoz kelmayapti dedilar. Ovoz boryapti yo'qligini yozsanglar. Xo'p, demak boryapti ekan. Xo'p, savol-javoblarga o'tamiz. Kamola Yaqub profilidan savol bor ekan. Aytyaptilar: "Assalomu alaykum ustoz. Qabr yonidan o'tayotganda man salamun qawlan ya ahlal qubur deb aytish kerak deb o'rgatishgan. Bu duo qanchalik to'g'ri? Sababi bu duoda Allohga munojat yoki murojaat yo'q menimcha. Bu duoni o'qish kerakmi?" debdilar. Qabr yonidan o'tayotgan musulmon insonning shar'iy ma'nodagi odobi, shariatga muvofiq bo'lgan amallari to'g'risida hadisi shariflarda bir necha turuqda, bir necha rivoyatlar sobit bo'lgan. Bulardan biri Oysha onamiz radhiyallohu anhodan alohida rivoyat bor. U zoti sharif o'zlari payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning navbatlari uning, ya'ni Oysha onamizning navbatlari kuniga to'g'ri kelgan paytida rivoyat qilib aytadilarki: "Kullama kana layla laylatuha min Rasulillahi sallallohu alayhi va sallam yakhruju min akhiril layli ila al-baqi' fa yaqul assalamu alaykum dar qaumin mu'minin." Ya'ni aytyaptilarki, Oysha onamizning navbatlari kunida, kechaning oxirgi qismida payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam Baqi qabristoniga chiqardilar. Baqi qabristoniga chiqib, "Assalomu alaykum dar qaumin mu'minin" derdilar. "Ey mu'minlar qavmining diyori." Ya'ni mu'minlar yotgan bir diyor ma'nosida salom berar ekanlar. Va ularga nisbatan, ya'ni qabrdagi yotgan insonlarga nisbatan biroz duo ma'nosini aytar ekanlar va ortidan va inna inshaallohu bikum lahiqun, inshaalloh men biz ham sizlarga tez kunda erishamiz, yetishamiz der ekanlar. Allohumma ighfir li ahli baqi'il gharqat, Baqi'il gharqatni o'zing mag'firat qilgin Allohim deb duo qilar ekanlar. Bu bitta ko'rinishi. Ikkinchisi Burayda radhiyallohu anhu dan qilingan rivoyat bor. U kishi aytadilarki, "Kana nabiyyu sallallohu alayhi va sallam yu'allimuhum idza kharaju ila al-maqabir an yaqula qa'iluhum assalamu alaykum ahla ad-diyar min al-mu'minin wal-muslimin. Wa inna inshaallohu bikum lahiqun as'alullohu lana wa lakumul afiyah." Imom Muslim rivoyatlar ekan. Aytadilarki, Nabiy sallallohu alayhi va sallam qabristonlarga chiqqan musulmonlarga nima deyish kerakligini o'rgatardilar. Ulardan biri shu: "Assalomu alaykum ahla ad-diyari minal mu'minina wal muslimin." Musulmon va mu'minlarning dan tashkil topgan diyor ahillari, ya'ni qabriston ahillari, "Assalomu alaykum" deyilar ekan.
Arabiyisini bilganlarga afzal, lekin ma'nosini aytsa ham bo'ladi. Va inna inshaallohu bikum lahiqun. Inshaalloh bir kun biz ham sizlarning oldinglarga kelamiz. As'alullohu lana o'zimizga ham va lakum sizlarga ham afiyat so'rayman deb duo qilingan ekan bu Burayda radhiyallohu anhudan qilingan rivoyatning shakli. Imom Muslim rivoyat qilgan. Imom Termiziyda yana bir boshqa ko'rinish bor. Ibn Abbos radhiyallohu anhumodan qilingan rivoyat bor. U kishi aytadilarki, qol marra Rasulullah sallallohu alayhi va sallam bi quburin bil Madinati. Fa aqbala alayhim bi wajhihi fa qol assalomu alaykum ya ahlal qubur yoki ya ahlal qubur. Yaghfirullahu lana wa lakum antum salafuna wa nahnu bil athar derkanlar. Ya'ni Ibn Abbos radhiyallohu anhu ma aytibdilarki, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Madinaning qabristonlarining birini oldidan o'tayotganlarida qabristonga yuzlari bilan yuzlandilar va aytdilarki, assalomu alaykum ahlal qubur, ey qabr ahllari. Yaghfirullahu lana, Alloh bizlarni o'zi mag'firat qilsin, va lakum va sizlarni ham mag'firat qilsin. Antum salafuna, sizlar bizdan oldin ketdinglar. Va nahnu bil athar, biz sizlarning izinglardan boryapmiz degan ma'noda duo qilgan ekanlar. Demak, mana shu matnlar bor, qabr odoblaridan, qabriston odoblaridagi duolardan biri sifatida keltirdik bu narsalarni. O'rganib yodlab olsak, musulmon insonning har bir hayotining jabhasida o'rnak sifatida Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ta'lim berganlar, odob o'rgatib ketganlar, shularni o'rganib olsak inshaalloh manfaati o'zimizga tegadi. Nuqta qo'yilgan profil bor ekan. Shu profildan savol beryaptilar. Nomlari noma'lum bo'lsa-da, mavzu biroz ommaga manfaatli bo'lganligi uchun savolni o'qiymiz. Savol beryaptilar. Assalomu alaykum. Savol: bir tanishim xotiniga uni eriga xiyonat qilmaganini isbotlash uchun qasam ichiribdi. Xotini agar xiyonat qilgan bo'lsam, ota-onamni yoki farzandlarimning o'ligini ustida o'tiray debdi. Shu to'g'rimi? Umuman musulmon insonlar qasam ichishi to'g'rimi? Qasam uradimi? Deb savol beribdilar. Shunga o'xshagan vaziyatlar, holatlarni ko'p kuzatamiz. Biroz qiyshiq bo'lib qopmiz. Qasam shar'iy istilohda islom odobida bormi? Qasamni bu shaklda ichish to'g'rimi? Qasam ichish o'zi qanday taqsimlarda, qanday holatlarda zaruriy bo'ladi? Qasam ichsa gunohkor bo'ladimi? Qasam ichib uni buzsa nima bo'ladi? Bunga o'xshagan alohida shariatning ko'rsatmalari, ilmiy asoslari bor. Ularni o'rganib qo'yishimiz kerak. Hozir muxtasar shaklda biroz suhbatda buni aytib ketamiz. Qasam arab tilida yamin deyiladi. Yamin o'zi lug'atda shimolning ziddi. Ya'ni yamin chapning ziddi, o'ng degani. Lug'at ma'nosida shu. Lekin yamin yana bir lug'atni ma'nosida, lug'at ma'nosida shiddatni bildiradi. Ya'ni qasd qilingan shiddat bilan bir narsaga maqsad qilingan narsaga ham yamin deyiladi lug'atda. Shar'iy istilohda qasam nima degani? Shar'iy istilohda tahqiqu amrin g'ayri thabitin modiyan kana aw mustaqbilan nafyan kana aw ithbatan aw mumtani'an sodiqatan kana aw kadibatan ma'al ilmi bil hali aw al jahli bihi. Qasam shar'iy istilohda o'tgan zamonda yoki kelasi zamonda
bir ishni ro'yobga chiqarishlik. U ish qilmadim degan bilan yoki qildim degan bilan isbotlash. Yoki qilmoqchi bo'lgan narsasini isbotlash uchun u qasamida yolg'on qasam ichyaptimi, rostdan qasam ichyaptimi, farqi yo'q. O'sha ichyapgan qasami o'tgan zamonda falon ishni qilmaganman, yoki o'tgan zamonda falon ishni qilganman, yoki kelajakda falon ishni qilaman, yoki kelajakda falon ishni qilmayman degan vaziyatni isbotlash uchun aytilgan gaplarga qasam deyiladi. Ilmiy istilohi shu. Qasam endi shariatda bormi? Qur'oni Karim, hadisi shariflarda islom shariatining odobida qasam bor. Qasam ichishlik lekin o'zining asoslariga, o'zining zavobitlariga ega. Xohlagan joyda, xohlagan odam, xohlagan kalimasi bilan qasam ichib ketaverishligi odatdan emas. Qasamning o'zining holat, vaziyatlari bor. Qasam talab qilish yoki qasam ichish mavzulariga zaruriy bo'lgan sharoitlar bor. O'sha sharoitlar yuzaga chiqqan paytida qasamning e'tibori yuzaga chiqadi. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Va la tanqudul aymana ba'da tawkidiha. Qasaminglarni ta'kidlaganinglardan keyin buzmanglar, deyapti Alloh taolo. Demak, qasamni ichib ta'kidlab qalbingizda qasam ichishlik ma'nosini ta'kid qilib qo'ydingizmi? Uni buzmanglar, deyapti. Demak, bu oyatga ko'ra qasam musulmon insonda hayotida uchrashi mumkin ekan, shar'iy istilohida zavobitlari bor ekan. Boshqa bir oyatda qod faradallohu lakum tahillata aymanikum dedi. Ya'ni o'zingizlarni qasamingizlarni Alloh subhanahu va taolo ya'ni yechishga mahkam ushlashga farz qildi. Ya'ni qasam ma'nosiga tegishli oyatlarda, hadisi shariflarda qasamning musulmon inson hayotida ehtiyoji tushadigan ba'zi amallar doirasida ekanligiga guvoh bo'lyapmiz. Voil ibn Hujr radhiyallohu anhu dan bir rivoyat bor. Bu rivoyatda u kishi aytadilarki, ja'a rajnun min hadara maut va rajnun min kindata إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال الحضرمي يا رسول الله إن هذا قد غلبني على أرض لي كانت لأبي فقال الكندي هي أرضي في يدي أزرعها ليس له فيها حق فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم للحضرمي ألك بينة قال لا قال فلك يمينه قال يا رسول الله إن الرجل فاجر لا يبالي على ما حلف عليه وليس يتورع من شيء فقال ليس لك منه إلا ذلك فانطلق ليحلف فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لما أدبر أما لئن حلف على ماله ليأكله ظلما لا la yulqiyanna allaha wa huwa anhu mu'ridun dedilar. Bu hadisi sharifda Voil ibn Hujur bir hodisani aytib beryaptilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning oldilariga ikki kishi keldi. Bittasi Hadara Mautlik, arab qabilalarining bir diyorlaridan, ikkinchisi Kindah degan joydan, Kindalik. Nabi sallallohu alayhi va sallamga kirishganlarida bular bir mol talashyapti, ya'ni yer talashyapti. Hazara Mautlik odam aytdiki, ya Allohning rasuli, mana bu kindalik odam mening otamdan qolgan yerimni tortib olyapti, dedi. Shunda kindilik odam aytdiki, yo'q, dedi, bu yer meni o'zimni yerim, unga ekin ekib yuribman. Bu yerda uning hech qanday haqqi yo'q, dedi.
Shunda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Hazara Mautlik odamga qarab, yer seniki ekanligiga daliling bormi? Bayyina hujjating bormi dedilar. Deganda Hazara Mautlik yo'q dedi. Unda dedilar kindiga qarab, sen qasam ichishing kerak dedilar. Shunda Hazara Mautlik odam aytdiki, Allohning rasuli bu fojir odam, fosiq odam ikki tiyin tanga pul uchun qasam ichaveradi. Bu taqvo qilib o'tirmaydi. Bu hech narsadan tap tortmaydi dedilar. Shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam boshqa yo'li yo'q isbotlashi dedilar. Sen dalil keltirsang yer seniki. Dalil keltira olmasang bu qasam ichadi dedilar. Haliga odam qasam ichdi, yer unga o'tib ketdi, ketdi. Shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, birovning mulkini o'zlashtirib olish uchun qasam ichgan odam bilib turib birovning mulkini zulman o'zlashtirib olish uchun qasam ichgan odam qiyomat kunida Alloh subhanahu va taologa yo'liqqanda Alloh undan yuz o'girgan holda yo'liqadi dedilar. Bu hadis sharifda bizga oladigan hozir mavzuyimizga aloqador qasam ma'nosi, qasam mavzusi ko'tarilyapti. Demak, shu islom shariati nuqtai nazaridan qasam ichishlik bor. Bittasi shu. Qanday ekan? O'zi qasam 3 xil bo'ladi. Bittasi al-yaminul g'amus deyiladi, ya'ni yolg'on qasam. Yolg'on ichilgan qasam yaminul g'amus deyiladi. Bu yolg'on qasamni inson birovning mulkini o'ziga o'zlashtirib olish uchun yoki boshqa odamga yolg'on guvohlik berishlik uchun yoki boshqa bir holatlarda yolg'ondan qasam ichishlik uchun shu ishni qiladi. Fuqaholarimizdan Hanafiylar, Malikiylar, Hanbaliylar yolg'on qasamga kafforat to'lamaydi deyishgan. Ya'ni kafforat bilan yuvilmaydi yolg'on qasam. Yolg'ondan qasam ichgan odamni gunohi kafforat bilan yuvilmaydi ya'ni. Bu uchta mujtahidlarning ijtihodi. Shofiyiylar aytishar ekanki, yolg'on qasam ichgan odamga ham kafforat vojib bo'ladi qasamdan qaytgandan keyin. Tavba ham qiladi der ekan. Bizni boshqa jumhur fuqaholarimiz yo'q, yolg'on qasam ichgan odamga tavba vojib bo'ladi, kafforat to'lamaydi deyishgan. Qasamning ikkinchi turini al-yaminul lagu deyiladi. Lagu qasam. Bu ko'proq arablarda, turklarda ham ko'p joriy bo'lgan, huda behudaga ikkita jumlani bir-biriga ulash uchun aytib yuboradigan qasami. Vallohi yoki tallohi yoki billahi deb qasam ichadi. Bu qasamni umumiy maqsadi yo'q. Gapni orasida vallohi deb ketaveradi. Turklarda ham bor bunga o'xshagan narsa, vallohi deydi. Bu inson o'zi qalbi bilan ta'kidlamagan qasam, buni hech qanday fiqhiy natijasi yo'q. Fiqh unga bir natija yuklamaydi. Buni lag'u qasam deyiladi, behuda qasam. Uchinchi qasam turi bor, u al-yaminul mun'aqida deyiladi. Ya'ni kelajakda bir narsani qilaman deb qilinayotgan qasam. Bu qasamni ba'zilar nazrga ham, nazrda ham qasam ichiladi. Falonchidan qutulsam, shu falon narsa qilaman, Allohga qasam ma'nosi bor. Pistonchini, piston ishim bitsa falon ishni qilaman degan qasam ma'nolari bor. Ularni al-yaminul mun'aqida, bog'langan kelajakka bir narsaga bog'liq bo'lgan qasam deyiladi. Bu qasam kelajakda bir ishni qilaman deb qasam qilib ichdingiz, o'sha ish yaxshilik sizning fikringizda. Keyin bilsangiz, undan ko'ra yaxshirog'i chiqib qoldi. Siz ichgan qasamdan ko'ra yaxshiroq bir amal chiqib qolsa, shariatga muvofiq musulmonlarga, xalqqa, insoniyatga foydali bir ish chiqib qolsa, avvalgi ichgan qasamingizni buzib, yangi boshqa ishga o'tishlikka imkoniyat bor, faqat qasamni buzganligingiz uchun kafforat to'lanadi. Kafforatni ham Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda alohida hukmini ko'rsatgan. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. La yu'akhidukumullohu billaghwi fi aymanikum, walakin yu'akhidukum bima aqqattumul ayman
فكفارته إطعام عشرة مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة فمن لم يجد فصيام 3 أيام ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم واحفظوا أيمانكم كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تشكرون صدق الله العظيم. Mana shu oyatda qasamlarning turlari haqida ham gap ketyapti. Alloh sizlarni lag'u qasaminglar bilan tutmaydi. Qasamning lag'usi bor demak. Lag'u qasam, huda behudaga aytilgan qasam kalimalari, lug'aviy ma'noda ishlatib olgan qasam kalimalaridan Alloh taolo bandalarini muohaza qilmaydi, so'roq savolga tutmaydi deyapti. Bizni o'zbek adabiy tarixida O'zbek muomala madaniyatida qasamga biroz jiddiy qaraymiz. Bizda unaqa behuda qasam deyarli yo'q. Qasam ichilsa jiddiy qaraladi. Lekin boshqa millatlarda bor. Yuqorida aytganimizdek, arablarda vallohi har bir kalimani qo'shimchasi. Demak, o'shnaqangi lag'u qasamlarni Alloh taolo muohaza qilmayman, hisob-kitob qilmayman deyapti. La yu'akhidukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum. Qasaminglarni lag'ularidan Alloh sizlarni imtihon qilib so'ramaydi, qiyomatda mas'ul qilib qilmaydi. Walakin yu'akhidukum bima aqqattumul ayman. Lekin qasamni bog'lasanglar qasd bilan, ya'ni qalbinglar bilan qasam ichib, shu qasamga ko'ra amalni bog'lasanglar, uni Alloh subhanahu va taolo so'raydi. So'rashligi birinchi o'rinda, yuqorida aytganimizdek, munaqida qasam bo'lsa, kelajakda bir ishni qilaman degan ma'noda qasam bo'lsa, o'sha ish qasam ichgan ishingizdan ko'ra chiroyliroq amal ro'baroga kelib qolsa, uni buzishga ruxsat beradi, so'raydi endi. Buzding, kafforatini to'la deydi. Kafforati nima? Kafforati ham Alloh subhanahu va taoloning ehtiyoji yo'q. Qasam ichgan odamning aytgan gapiga, lafziga amal qilishlikda Allohni muohazasini qalbi bilan, iymoni bilan sezgan odam kafforat to'lab kambag'allarni manfaatlantiradi. Birinchi o'rinda nima qiladi? It'amu asharati masakin. 10 ta miskinni taomlantiradi. Qanday uslubda? Min awsati ma tut'imuna ahlikum. O'z ahli ayolingiz, oilangizni bir kunda o'rtacha qancha ovqatlantirasiz? Qancha taomlantirasiz? O'sha taomdagi miqdorni, bir kunlik taom miqdorini olasiz, uni miskinga berasiz. Taom bo'lmasa, kiyim ham bo'laveradi. Fuqaholar o'rtasida bu tartib to'g'risida ixtiloflar bor. U ixtiloflarga kirmaymiz. Biz men umumiy ma'noda shuni kafforatning holatini aytib ketyapman. Yo 10 ta miskinni o'rtacha taom bilan taomlantirasiz, yoki 10 ta miskinni o'rtacha kiyim bilan kiyim kiydirasiz. Bir sidra kiyim kiydirasiz 10 ta miskinni. Yoki qul ozod qilasiz deyapti Alloh taolo. Bu qul ozod qilishlik hozirgi kunda qul yo'q. Rasman qul bo'lmaganligi uchun bu mavzu hozir soqit. Endi taomlantirishga pul topolmadi. Kiyintirishga pul topolmadi. Qul ozod qilishlik hukmi yo'q, hozir qul yo'q. Unda nima qiladi desa, bu narsalarni topolmagan odamga xo'p, faman lam yajid fasiyamu 3 ayyamin. 3 kun roza tutib beradi. 3 kun roza o'sha kafforat qasamning kafforatiga o'tadi. Zalika kafaratu aymanikum. Mana shu sizlarning qasaminglarning kafforatidir ida halaftum. Qachonki u qasamni buzsanglar. Lekin Alloh subhanahu va taolo oyatning davomida vahfavu aymanakum deyapti. Qasaminglarni mabodo ichsanglar iloji boricha imkon qadar muhofaza qilinglar. Muhofazaning ma'nosi bir ma'noda buzmanglar, bir ma'noda buzsanglar kafforatini to'langlar. Qasamni ichib qo'yaveradigan narsa demanglar.
Qasam içildi mi? E'tibor qaratinglar unga. Kazalika yubayyinullohu lakum ayatihi la'allakum tashkurun. Alloh subhanahu va taolo mana shunday qilib o'z oyatlarini bayon qiladi. Shoyat shukr qilsanglar deydi. Mana bu oyati karimada qasamning kafforati aytildi. Demak, yuqorida eslatganimizdek, qasam 3 turli bo'ladi. Birinchisi al-yaminul g'omus, yolg'on qasam. Bu gunohkor bo'ladi bu ishga kim bosh qo'ysa. Bilib turib yolg'ondan qasam ichib birovning mulkini o'zlashtirgan odam qiyomat kunida Alloh subhanahu va taolo undan yuz o'girgan holda Allohning huzuriga boradi. Og'ir holat. Alloh yuz o'girdi. Qiyomat kunida yuz o'girlikda Allohgagina biz muhtojmiz. Dunyoda ham muhtojmiz, lekin dunyoda odamlar bu kimlarnidir unga qarashligiga ham umid bilan yashaydi. Qiyomat kunida Alloh bizga rahmat nazari bilan qarashdan boshqa ne'mat yo'q. Qasamni yolg'ondan ichib birovning mulkini o'zlashtirib olayotganlar qiyomat kunida bez holda boradi. Mahov pes bo'lib boradi Allohning huzuriga. Alloh taolo ulardan yuz o'giradi. Bu yaminul g'omus. Shuning uchun fuqaholarimiz, uchta fuqaholarimiz, jumhur fuqaholarimiz yaminul g'omusning kafforati yo'q deyishgan ekan. Kafforat to'lab uni qandaydir o'zingizni oqlab ola olmaysiz. Tavba qilish kerak, birovning mulkini o'zlashtirib olgan odam tezda oborib berish kerak. Keyin istig'for aytib hayotini davom ettirish kerak. Allohga astoydil nasuh tavba qilish kerak. Ikkinchi qasamni turi lag'u qasam dedik. Alloh taolo mana Qur'onda aytibdi: "La yu'akhidukumullohu billagwi fi aymanikum." Sizlarning qasamlaringizdagi lag'u qasamlarni Alloh taolo muohaza qilmaydi, so'ramaydi deyapti. U qas qilinmagan kalimalarni bir-biriga qo'shishlikda ishlatib ketiladigan qasam. Ularga Alloh taoloning e'tibori yo'q, e'tibor qilmaydi. Imkon qadar mana yuqorida aytdim, boshqa millatlarda bo'lsa-da, bizning o'zbek millatimizda qasamning bu turi shoy emas. Ya'ni xuda behudaga bizda qasam ichilmaydi. Uchinchi qasam turi al-yaminul munaqida, bog'langan qasam. Bu kelajakda falon ishni qilaman deb shariat joiz ruxsat bergan qasamlardan. Buni inson nazr ma'nosida ham falonchidan qutulsam, falon ishim o'xshab ketsa, falon narsadan falon narsa qilsam, falon ishni qilaman deyish bilan qasam ichishi mumkin. Yoki masalan odamlar bor, masalan sigaret chekib tashlayman deb qasam ichadi. Bu ham qasam bilan qilinadigan ish. Masalan yoki falon ishni qaytib qilmayman deydi. Bu ham qasamlardan. Agar o'sha ishlari shariatga muvofiq bo'lsa, u qasamni muhofaza qilish kerak. Ba'zan halol narsani inson o'ziga harom qilib olishi mumkin. Hadis sharifda bor, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'zlariga asalni harom qilib olganlar. Ba'zi oilaviy bo'lgan munosabatlarda asal ichishlikni o'zlariga harom qilib olganlar. Alloh taolo Qur'oni Karimda Nabiy sollallohu alayhi vasallamga xitob qilib, "Ya ayyuhan nabiy, a'udhu billahi minash shaytonir rojim. Ya ayyuhan nabiy, lima tuharrimu ma ahallallohu lak?" degan. Alloh sizga halol qilib qo'ygan narsani nima uchun siz o'zingizga harom qilib olasiz degan ta'na qilgan. Ajoyib Qur'on Karimning uslubidan qoyil qolmasdan iloji yo'q. Nabiy sallallohu alayhi va sallamga ulkan katta mukofotlarni berib, u kishining fazilatini ummatga ko'rsatish ma'nosidagi oyatlarda abd kalimasi bilan zikr qilgan. Subhanallazi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harom ilal masjidil aqso. Masjidil haromdan masjidil aqsoga bandasini kechaning bir qismida sayr qildirgan zot pokdir degan oyatda bandasini degan. Payg'ambar alayhissalomni Miroj ne'mati bilan ne'matlantirgan zot u zotni banda degan. Alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi al-kitob. Allohga hamd bo'lsinki, u zot o'zining bandasiga kitob nozil qildi. Deganda Qur'oni Karim katta ne'mat.
Nabi sallallohu alayhi va sallam butun insoniyat bilan Allohning suhbatini, Allohning kalomini qabul qilib yetkazish ne'matiga musharraf bo'layotganlarida Alloh taolo u kishini banda degan, qul degan. Va in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina, biz bandamizga nozil qilgan oyatlarimizni o'zi to'qib oldi deb shubha qilayotgan bo'lsanglar deganda ham Qur'onning sharafini ko'tarib, bu payg'ambar alayhissalomga berilgan ne'matning sharafini ummatga namoyon qilayotganda banda degan. Endi e'tibor bering. Nabiy sallallohu alayhi vasallam o'zlarining nafslariga, o'zlariga asalni harom qilib olganlarida Alloh taolo xitobda nabiy deb xitob qilgan. Ya ayyuhan nabiy, lima tuharrimu ma ahallallohu lak? Sizga Alloh halol qilgan narsani nima uchun o'zingizga harom qilib olasiz? Ey payg'ambar deyapti. Bunda juda katta odob, juda katta balog'at, juda katta chuqur ma'no bor. Bandalik Alloh nazdida eng ulkan martabalardan hisoblanadi. Siz Allohga bandalik mansabiga erishgan bo'lsangiz, dunyodagi barcha mansablar sizning oyog'ingiz ostida qolib ketadi. Lekin qandaydir mansablar sababli Allohga bo'lgan bandalikdan yuz o'girsangiz, u sizning topgan dunyo mansablaringiz sizga nisbatan mas'uliyat bo'ladi. Alloh taolo uni so'raydi, u sababli siz muohaza qilinasiz, mas'ul bo'lasiz. Bu narsaga e'tibor berish kerak. Demak, bu mavzuimiz bo'yicha qasam ma'nosi edi. Nabi sallallohu alayhi vasallam asalni o'zlariga harom qilib olganlari uchun Alloh taolo u kishiga nimaga halol narsani o'zingizga harom qilib olasiz dedi. Demak, shariat bu narsani undan ko'ra yaxshiroq narsasi borligini, shar'iy nuqtai nazarda halol narsani inson o'ziga harom qilib olishligi maqtalmagan ish ekanligini ko'rsatib bildiryapti. Mana shu o'rinlarda inson qasamini buzsa bo'ladi, balki ba'zan buzishligi vojib bo'ladi. Odamlar ichida shundaylar bor, umr bo'yi roza tutaman deb qasam ichib qo'yganlar bor. Umr bo'yi roza tutaman, qasam ichgan. Mana bu qasamni kafforati bor. Kafforat to'lab qasamni buzib juda roza tutmoqchi bo'lsa, dushanba, payshanba tutishligi, har oyning boshida, oxirida 3 kundan tutishligi, oyning o'rtasida 3 kun, oydin kechalarda roza tutishligi sunnati saniyada sabit bo'lgan. Umrbod roza tutishdan ko'ra bu afzal. Mana bu afzalliyatni amalga oshirish uchun ichib qo'ygan qasamini buzib, kafforat to'lab bu ishdan qutulishga imkoniyati bor, ruxsati bor. Demak, endi mavzuga kelsak, savol bergan birodarimiz mavzusida bir er o'zining xotiniga menga xiyonat qilmaganliging to'g'risida qasam ich degan. U agar sizga xiyonat qilgan bo'lsam, ota-onamning yoki bolalarimning o'ligini ustida o'tiray deb qasam ichyapti. Bu jaholat qasami, bunga o'xshagan qasamlar lug'at istilohida ma'qul ko'rilmagan qasam. Qasamning o'zini kalimalari bor. Qasam Allohning nomiga gina ichiladi. Allohga qasamki deyiladi. Allohga qasamki degan kalima bilan Rahmonga qasam, Qahhorga qasam, Allohning ismi sifatlaridan qaysi birini ishlatsa bo'laveradi deb qasam ichiladi. Qur'on oldimda turibdi, dasturxonni ustida turibmiz, qiblaga qarab turibman. Bular botil qasamlar, shar'iy nuqtai nazardan nojoiz bo'lgan qasamlar. Unday qasamlarni ichmaslik kerak. Bolamni o'ligini ustida o'tiray, bolada nima ayt? Noto'g'ri qasam birinchidan. Ikkinchidan bunga o'xshagan narsalar juda nozik mavzu. Mulo'ana degan alohida Qur'oni Karimda mavzu bor. Er-xotin o'rtasidagi bunaqangi narsalarda qasam ichishlikka, o'zaro bir-birini la'natlashlikkacha yetib keladigan bo'lsa, o'rtadagi nikoh botil bo'ladi. Men bu savol bergan savol sohibining
voqealigini aytmayapman, voqealik o'rganish kerak bo'lgan voqealik, lekin er xotin o'rtasida er xotiniga sen menga xiyonat qilgan bo'lsang qasam ich deyishligi, xiyonat qilmadim deb yoki dalil erkak dalil keltirishlikka o'xshagan mavzular muloana mavzusiga tortadigan mavzular, bu mavzulardan keyin er xotinlik o'rtasidagi ko'p ishlar fiqhiy ma'noda hukmiy natijalarga ega bo'ladi. Buni o'ylab qilish kerak. Bugun shunday davrda yashayapmiz. Alloh subhanahu va taolo islom ummatini o'zi sog'-salomat saqlasin. Juda og'ir vaziyatlar. Erlar xotinini menga xiyonat qilmaganliging uchun qasam ich deydigan darajaga kelgan davrda yashayapmiz. Qasam ich deganda qasam Allohga qasamki yoki qasam harflari bilan vallohi, tallohi, billahi degan kalimalar bilan ichiladi. O'g'limni o'ligini ustida o'tiray degan kalima bilan qasam ichilmaydi. Kalima botil kalima bular. Shariat nuqtai nazaridan qasamga ehtiyoj tug'ilib qolsa, Allohga qasamki men bu ishni qilmadim deydi, bo'ldi. Yana bir narsa bor. Ko'p o'rinlarda kuzatamiz. Ba'zilar ba'zi odamlarga tuhmat qiladi. Tuhmat qiladi-da, tuhmat uchun dalili bo'lmaganligidan endi qasam ich agar shu ishni qilmagan bo'lsa deydi. Bu ham biroz emas, to'la to'kis ma'noda nojoiz ishlardan. Masalan deylik, bir kishini sen deydi, dushmanlar bilan xiyonat qilib, musulmonlarga xiyonat qilyapsan deb tuhmat qiladi. Va bu tuhmatiga dalil so'ralsa, dalil yo'q. Bu tuhmat, dalil bo'lmagandan keyin tuhmat. Endi tuhmatchining bu dalil topolmay qolganligidagi tavbasini talab qilinsa, sen xoin bo'lmaganligingga qasam ich deydi. Bu to'g'ri emas. Shariatda da'vogar dalil keltiradi. Inkor qilgan qasam ichadi, bu mahkamada qilinadi. Mahkamaga borganda bir inson o'sha hali yuqorida keldi, Voil ibn Hujr radhiyallohu anhu dan qilingan rivoyatda hazara mavtlik inson bilan kindalik inson, kindi odam kelib yer talashdi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam hazara mavtlikka yer seniki bo'lsa da'vo qilyapsan meniki deb dalil, hujjating bormi dedilar? Yo'q. Hujjating bo'lmasa sen qasam ich dedilar. U qasam ichdi, qasam ichib yer olib ketaverdi. Shunga o'xshagan holatlar bor. Shariatni qasam ma'nosida o'zining asoslari bor. U asoslarni bir chekkaga chiqarib olib, shaxsiy adovat bilan kimgadir tuhmat qilishlikka jur'at ko'payib ketdi. Bu narsalardan ham ehtiyot bo'lishimiz kerak. Demak, umumiy xulosa shu. Qasam shariatda bor. Qasamning turlari, yolg'on qasam shariat harom qilgan. Kimda kim yolg'on qasam ichsa, tavba qilish kerak. Yolg'on qasam bilan birovning mulkini o'zlashtirib olgan odam qiyomatda Allohning va uning kafforati yo'q. Yolg'on qasam ichgan odam tavba qilsa, kafforat to'lab o'tirmaydi jumhurning nazdida. Imom Shofiylar kafforat ham to'lasin deyishdi. Bu endi fiqhiy ijtihod. Ikkinchi qasamning turi lahu qasam, behuda qasam. Gapni orasida qasam ma'nosini ishlatib ketadigan millatlar bor, ularga nisbatan ko'proq arablarda bu narsa, turklarda ham bor. Vallohi deb jumlani bir-biriga bog'lash uchun ishlatiladigan qasam. Bularni Alloh subhanahu va taolo muohaza qilmayman dedi. La yu'akhidukumullohu billahu fi aymanikum. Qasamingizlardan lag'ularini Alloh taolo muohaza qilmaydi, so'ramaydi. ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الايمان لكن qasamlardan bog'laganinglarni unga astoydil qalbinglar bilan qasam ichib ushga kirishganinglarni so'raydi dedi. Demak, uchinchisi al-yaminul munaqida. Kelajakda yoki bog'langan qasam. Uni qilish yoki qilmaslik ma'nosida ichilgan qasam, unga amal qilinadi, qasamni muhofaza qilinadi. Agar qasam ichilgan narsasidan ko'ra afzalroq narsaga ro'baro kelib qolsa,
qasamni buzishlikka shariatda ruxsat bor. Buzgan insonga kafforat vojib bo'ladi. Avvalo 10 ta miskinni o'rtacha taom bilan to'yintiradi, taomlantiradi yoki 10 ta miskinni kiyintiradi o'rtacha kiyim bilan yoki qul ozod qiladi. Bularga imkoniyati bo'lmasa 3 kun roza tutadi deb Qur'oni Karim bizga buni ta'limini beradi. Qasamning lafzlari bolamning o'ligini ustida o'tiray, ota-onamning o'ligini ustida o'tiray, bolamga ursin, dasturxon ustida o'tiribmiz, Qur'on bilan qasam ichaman degan narsalar bilan ichilmaydi. Qasamning o'zini kalimalari bor, Allohga qasam degan gap bilan qasamni ichiladi. Umumiy xulosasi shundan iborat va nasihat ma'nosi barchamizga qasam ichilishi kerak bo'lgan narsalardan ehtiyot bo'lish kerak. Imkon qadar qasamga ehtiyoj tushmaydigan ishlarni qilish kerak. Qasam insonni ba'zan shijoatlantirishga kerak bo'lishi mumkin. Misol uchun falon ishni qilaman yoki falon narsadan qutulsam, faloncha nazr qilaman degan narsalar bo'lsa, bu ma'qul. Taqdir qadar to'g'ri o'sha Allohni aytgani bo'laveradi, lekin kambag'allar manfaatlanib qoladi. Ko'proq boylarga shu nazrni targ'ib qilinadi. Boy, puli bor, imkoniyati bor odam nazr qilsin, nazri amalga oshsa, kambag'allar foydalansin deyishadi. Shu narsalarga demak e'tibor berishimiz kerak. Abbosjon degan birodarim savol beryaptilar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Ustoz, savolim shundan iboratki, men 1000 dollar qarz olib turib biznes maqsadida, keyin dollar shu vaqtda arzon edi, keyin ko'tarilib ketdi. Shunga men qaysi summada qaytarishim joiz debdilar. Qarz masalasi ya'ni biznesga oladimi, boshqa narsaga oladimi, qarz masalasida olingan summani olingan jinsida qaytariladi. Qarzda dollar oshib ketdi, endi o'sha dollarni summada qaytaramanmi yoki dollarda qaytaramanmi degan savollarga dollar olgan odam dollar qaytaradi deb javob beriladi. Boshqa summaga o'tkazishlik joiz emas. Yoki sum berib turib dollarga chaqib qo'yishlik ham joiz emas. Nima qarz olingan bo'lsa, o'shaning jinsini qaytariladi. Chunki tushib ketganda ham o'sha qaytariladi. Oshib ketganda ham o'sha qaytariladi. Qarz oldim, berdi masalalarida ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahullohni qarz degan kitoblari bor. Uni olib o'qib o'rganish kerak. O'shanga ko'ra o'shaning ko'rsatmalari bilan amal qilish kerak. Alloh taolo qarzdorlarga najot bersin. Bugungi kunda qarz musibatiga aralashmagan, qarz qoniga qo'li botmagan odam yo'q. Hammaning kimdandir qarzi bor, kimningdir kimdandir yana qarzi bor. Shunga o'xshagan mavzular ko'payib ketdi. Alloh taolo qarzdorlarga najot bersin. O'zi yordamchi bo'lsin. Sof niyat bilan qarzini ado qilaman degan insonlarga Alloh taolo yordamchi bo'ladi albatta. Lekin niyat buzilsa ham bo'ynida qarz qolib ketadi, ham uni ado qilishga kuch, quvvat topolmay qoladi. Albatta, bu savol bergan birodarimiz Abbosjon, 1000 dollar qarz olgan bo'lsangiz, ko'tarilib ketgan bo'lsa ham, tushib ketgan bo'lsa ham 1000 dollar qaytarasiz. Qadirov Kadirov Abdulbasit degan birodarimiz biroz e'lon ma'nosida yozgan ekanlar. Assalomu alaykum Abror aka. Men bir opoqning mahsusini yangilab beruvdim. Bozorga kelmayaptilar. Iltimos e'lon qilib yuboring iloji bo'lsa.
Marg'ilon Qumtepa bozoriga egasini topishga yordam qiling, oldindan rahmat debdilar. Buni e'lon qilib tarqatib yuboramiz. Birodarlar, buni tarqatinglar, bunga o'xshagan gaplarni ham. Albatta, birovning mulki kimdir kasal bo'lib qolgandir, kimdir safarga ketib qolgandir. Bu kichikroq ko'rinsa-da, lekin omonatni egasiga qaytarish ma'nosida omonatdor bo'lishimiz kerak. Alloh subhanahu va taolo omonatga vafo qilgan insonlarni yaxshi ko'radi va ularni mukofotlaydi. Demak, Marg'ilon Qumtepa bozorida bir opoqining mahsisini yangilab bergan ekanlar. Qodirov Abdulbosit degan birodarimiz egasi kelmay qolgan ekan. Buni o'sha atroflarda bilgan yaqin odamlar bo'lsa, yetkazsanglar, inshaalloh omonat egasini topsa yaxshi bo'ladi. N degan profil bor ekan. Assalomu alaykum. Ustozlar, menda savolim bor edi. Qiz bola otasi bilan namoz o'qishi mumkinmi debdilar? Albatta mumkin. Ayol kishi, qizlar o'zining mahramlari bilan namoz o'qishlari joiz. Ayol kishi jamoat bo'lsa, nomahram odamga ham iqtido qilishligi joiz. Lekin ayol kishi bitta o'zi nomahramga iqtido qilishligi makruh. Ota qizga mahram hisoblanadi, unga iqtido qilib namoz o'qishligi albatta joiz. Serdar Rahmanov degan birodarimiz, assalomu alaykum ustoz. Green card o'ynasa joizmi? Javobingiz uchun oldindan rahmat. Ilmingiz ziyoda bo'lsin debdilar. Green cardni nojoiz jihati yo'q, ya'ni o'ynasa joiz bo'laveradi. Bu savol nimaga chiqyapti bilmadik. Ko'p qaytarildi. Albatta, green card qanaqa bo'ldi? Qimorga o'xshagan narsa yo'q. Anketa to'ldirasiz, kimligingizni yozasiz va bu o'yin oqibatida siz nomingiz chiqsa, borib Amerikada falon muddat green card bilan yashab, ishlashlik huquqini qo'lga kiritasiz. Bu siyosiy bir urudish, siyosiy nima deyiladi? Kadrlar yig'ish masalasiga o'xshagan holat. Tavakkal chiqadi deyishadi. Tavakkaldan ko'ra ko'proq tavakkalan bo'lishi mumkin, lekin u joyda baribir green card mavzularidagi anketalarni o'rganadigan institutlari bor ularni. Amerika vaziyatidagi holat, ya'ni raqamli texnologiyada dunyoda Amerika birinchi o'rinda turadi. Amerikaning nechta shtati bo'lsa, har bir shtatning ichki qonun qoidalari bor. Amerika ichki qonun qoidalarida har bir shtat alohida ta'kidlab yozgan qoidasi bor shtatlarni o'zlarining parlamentlari, qonunlari bor. Shu qonunlarda xo'p, narxi 1 milliard dollarga teng kompyuterlarni chetga sotish mumkin emas. Amerikada 1 milliard dollarlik narxga ega bo'lgan kompyuterlarni chet davlatlarga sotishlik man qilinadi. Davlat miqyosida man qo'yib qo'yishgan. Amerikada 11 milliard dollarlik kompyuter qurildi yaqinda. Higgs parchasi degan narsa bor. Ular xudo parchasi deb nomlab, Higgs degan odam tomonidan o'sha parchani topishga moslangan kompyuterlar. Faraz qiling, 1 milliard dollarlik kompyuter sotish mumkin emas. 11 milliard dollarlik kompyuterlar bor. Ya'ni kompyuter raqamli texnologiyalari bor Amerikaning. Buni nima uchun aytyapman? Amerika bu siyosatni raqamli texnologiyada boshqa millatlar Amerikaga yetib olmasligini ehtiyotini qilish uchun qilgan buni. Qonun shunga asoslangan. Kvota deydi, ya'ni Amerikaning raqam texnologiyasi boshqada bo'lmasligi kerak. Sizni bizga kelayotgan kompyuter texnologiyalarining barchasi ular ishlatib bo'lgan texnologiyalar. Shu texnologiyalarga ega bo'lgan davlat moddiy ma'noda juda quvvatli, juda kuchli davlat hisoblanadi. Siz green card dunyo bo'yicha o'ynaladi. Green cardni to'ldirayotgan odam medik bo'lishi mumkin, muhandis bo'lishi mumkin. Har sohaning egalari o'z sohalarini yozadi. Amerika kadr to'plash bo'yicha,
kadrlarni yig'ish bo'yicha ishlab chiqqan siyosat bo'lish ehtimoli ko'p. Buni ko'p siyosiy ma'nodagi davlatlar ham aytadi. Eng kuchli, yaxshi mutaxassislar o'ynasa yutadi green card'ni. Bekorchi behuda qo'lidan hech narsa ish kelmaydigan odamlar green card'ni 20 yildan beri o'ynayotganlari bor. Mubolag'a qilib aytay, yuta olmaydi. Nimaga? Amerikaga nima kerak bor bunaqa odamlar degan ma'noda. Ba'zan tasodif chiqib qolishi mumkin, lekin kadr masalasini to'plash, kadrlarni iloji boricha davlatning quvvati kuchiga xizmat qildirish uchun to'plash urinishi bor. Chunki davlatning quvvati kuchi pulda emas, pulni topadigan kadrlarda. Albatta o'ynash joiz, joizligi afzal ma'nosida emas. Siz kadr bo'lsangiz, yaxshi mutaxassis bo'lsangiz, doim chetga ketishligini, chetga borib pul topishligini o'ylayvermasdan, yurt uchun, mamlakat uchun foydali ishlarga harakat qilishingiz kerak. Chetda o'qib kelib, bu joyda ishlarni qilishimiz kerak. O'zimizni, millatimizni oyoqqa ko'tarishlikka harakat qilishimiz kerak. Bir ish joylari ochib, odamlarni ish bilan ta'minlab, ishsizlikni barham topishligiga hissa qo'shishimiz kerak. Fikriy ma'noda, ilmiy ma'noda chetda o'qigan birodarlarimiz qop ketmaslik kerak chetda. Hamma ketaversa, hamma mutaxassislar tashqarida yuraversa, mamlakatning kelajagi nima bo'ladi? Uni kim o'ylaydi? Bularni o'ylashimiz kerak. Green card savolidan kelib chiqyapti. Safar ma'nolari, huda behudaga mamlakatdan chiqib safar qilib pul topib kelaman deyavermaslik kerak. Shar'iy odob, shar'iy istiloh, shar'iy ta'lim shu. Musulmon odam o'zining millatini oyoqqa turishligi uchun qo'ldan kelgan xizmatni qilish kerak. Xayrun nas man yanfa'un nas. Odamlarning eng yaxshisi odamlarga manfaati ko'proq tegadigani. Zakot nima uchun shar'iy qonun qoidada o'zining xalqidan olib o'zining xalqiga beriladi? Shariatning qoidasi bu, ilohiy buyruq bu. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Mu'oz ibn Jabal radhiyallohu anhu ni Yamanga jo'natayotganlarida boylaridan olib kambag'allariga berasan deganlar zakotni. U Yamanni o'zida qolsin deganlar, olib kelmagin deganlar. Nimaga? O'sha millatning rivojlanishida o'sha millat asosiy agregat, asosiy lokomotiv hisoblanadi. Shu millat tashqaridan kelib rivojlantirib bermaydi. Juda qiyin masala, qiyin mavzu. Haqiqiy mutaxassislarimiz, haqiqiy ongi toza bo'lgan yaxshi insonlarimiz o'zimizga harakat qilishi kerak. Qiyin bo'lsa-da kelajakni o'ylash kerak. Shu joyga imkon qadar kadr masalasida xizmatni, hissani qo'shish kerak. Albatta joiz, lekin afzal emas. Mutaxassis bo'lsangiz, chetga chiqib ketaverishni o'ylamaslik kerak. Chetdagi insonlarni olib kelishni o'ylash kerak bu yoqqa. Shu narsalarga e'tibor qaratish kerak. O'tgan safar safarda shu mavzu to'g'risida targ'ib ma'nosida, tashviq ma'nosida bir post qo'ydim. Qo'qonda ikkita joyga kirdik, aka-ukalar. O'zbekistonda shu istish moslamalarini qilishyapti. Men ularni zamonamizning mujohidlari dedim. Ba'zilar meni endi mubolag'a deb tushunishi mumkin, lekin gapimni isboti uchun ba'zi dalillarni keltiraman. Katta miqdorda mablag' tikib, hayoti, umri, rizqi, fikri, aqliy qobiliyati hammasini bir tomonga yo'naltirib, atrofidagi ishsiz yurgan yoshlarni ish bilan ta'minlab, yana xalqimiz uchun, millatimiz uchun tashqaridan iste'molchilik, boshqaning ishlab chiqargan mulkini sotib olishlik ehtiyojini ichkaridan qondirishyapti. Niyatlari xolis bo'lsa, jihod bu. Nabiy sallallohu alayhi va sallam halol kasb bilan harakat qilayotgan odamlarni fi sabilillah deganlar. Hamma narsani, ba'zi narsalarga, ozgina detallarga chetdan ehtiyoj bor ekan. Masalan, spiralni chetdan olib kelishar ekan.
Lekin uning karobkalari, ichidagi diodlari, hatto simlarigacha deyarli aksar narsasini shu joyda qilishyapti. Juda katta millat uchun manfaat. Xitoydan olib kelinayotgan narsalarga ehtiyoj yo'q. Endi hozir shu Qo'qonni o'zidan olishyapti shu narsalarni. Bu katta ish, mana shu ishlarni qilishimiz kerak. Nima ehtiyoj bor? Bu ehtiyojlarni qondiradigan ishlarga aql yuritishimiz kerak, ish harakatini qilishimiz kerak. Inshaalloh bu yaxshilik bo'ladi. Said degan birodarimiz, assalomu alaykum, qimiz ichsa bo'ladimi? Qimiz insonni mast holatga olib keladi deb eshitgan edim. Shu to'g'rimi debdilar? Noto'g'ri, qimizni albatta ichsa bo'ladi. Qimiz otning suti hisoblanadi. Otning suti, otning go'shti halol. Bu to'g'rida hanafiylarda joiz mast degan gap bu ijtimoiy ong sifatida tarqab qolgan gap. Abu Hanifa radhiyallohu anhu ning o'zlarini ijtihodlari karohat ma'nosida otni go'shtini karohat ma'nosida aytganlar, lekin shogirdlari otni go'shtini halol ekanligida, karohatsiz muboh ekanligida fatvolari bor. Hanafi mazhabining fatvosi, ya'ni amal qilinadigan fatvosi ot go'shti halol. Go'shti halol bo'lgan hayvonning suti ham halol bo'ladi. Qimiz hech qachon insonni mas qilib qo'ymaydi. Insonni mas qilib qo'ygan qimizni ichiga mas qiladigan moddani qo'shgan bo'lishadi. Ba'zi betavfiq, Xudodan qo'rqmaydigan ba'zi fosiq, fojir odamlar bor. Tuppa-tuzuk insonlarni qimiz ichyapti deb ichiga aroq qo'shib berib yuboradiganlari bor. Bu to'g'ri emas, bu harom ish, bunday ishni qilmaslik kerak. Lekin qimizni o'zi hech qachon mast qilmaydi. Albatta joiz. Xo'p, Telegram'dagi savolni davom ettiraylikmi yoki jonli muloqotga ham savollarimiz bormi? Unga ham qaytaylikmi? Xo'p, Abdujabbar va Iroda degan profildan savol bor ekan, biroz uzunroq savol ekan. Agar xo'p desanglar, shuni o'qib, oxirgi savol sifatida mulohaza qilsak, keyin jonli muloqotimizdagi savollarga o'tsak ham bo'ladi. Xo'p. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aytingchi, bolasi va kelini o'rtasiga tushgan ota-onalarga qanday maslahatingiz bor? Uydagi kelinimiz juda qora mehnatni, yaxshi qiladi. Lekin bolaga qarash, erning ustboshiga qarash, kelgan mehmonga yaxshi munosabatda bo'lishlarini bilmaydi. Ukam ayolining bundayligidan nomuslanib tarbiyalayman desa, ota-onam aralashadi. Hozir uyimizga oilada 3ta qiz, 2ta o'g'limiz, bormaymiz. Qizlar kelinimiz ham otamiz ham bizni uyiga kelmasinlar deydi. Otam juda ham badjahl odamlar, onamning ham asablarini tuzgan, nima bo'lsa ham indamaydi, oshi yetganiga urushadi. To'g'rilikka qaramaydi. Ota-onam ham ikkalasi o'z bolalarini qarg'aydi. Iltimos yordam bering. Otam ham, onam ham namoz o'qiydi, roza tutadi. Ukam ham uyda 3 nafar nabiralar bor. Birinchisi oyim nabirasi, ikkinchisi dadam. Ikkalasi birining nabirasini, ikkinchisini yomon ko'radi. Bir-biriga qarshi qo'yib urushtirib o'tiradi. Shunday qilib o'zlarining jonlarini rohatlantirib o'tiradi. Dasturxon boshida 2 yoki 3 marta janjal bo'lmasa bo'lmaydi. Dadam jumaga chiqadi, namozlarni masjidda chiqib o'qiydi, lekin ko'pincha amal qilmaydi. Otamizga betiga kela olmaymiz.
urushib ketadi, ko'p qarg'aydi, bizning gapimizni tinglamaydi ham. Biror joyga yig'inlarga borsa ham, oyim dadam urushib, nevaralar bilan ham urushib o'tiradi. Lekin biz bolalari kichkina ukamdan boshqasi barimiz juda baxtlimiz. Xudoga shukr, ota-onamizning jonlari tinchdan rohat umr surishi uchun nima qilishimizni bilmaymiz. Uydagi kelin ham bolasi bilan otasi bilan dadamni chaqimchilik qiladi. Xullas, biroz dedi-dediga o'xshagan narsa ekan. Dedi-dedi deganda farzandlar ota-onaga ba'zi narsalarda bu bir tomonni gapini eshitib xulosa qiladigan narsa emas. Ikkinchi tomonni ham eshitib ko'rish kerak va oilaning ichki muhitida ichki siyosatiga amal qilish kerak. Har kimning oilasini o'zining ichki sirlari, ichki siyosati bo'ladi. Bu singlimizmi, opamizmi, kim bo'lsalar ham bu mavzularni bularning oilalariga tegishli jihatiga biz hozir bir narsa deya olmaymiz. Ikkinchi taraf yo'q. Lekin oilada farzandlarga nisbatan adolat qilish shariatning talab qilgan vojibotlaridan. Farzandlarni ayirmaslik kerak. Bittasini ko'proq, ikkinchisini kamroq e'tibor qilib, o'rtada adolatsizlik qilmaslik kerak. Imkon qadar qizlarga, ayollarga e'tibor sal ko'proq bo'lishligida muammo yo'q. Masalan, sovg'a salom olib kelsa, birinchi qizlardan berish bor. Lekin bolalarni o'rtasini ajratmaslik kerak. Va bolalar o'zaro urushib qolsa, ota-onalari unga aralashmaslik kerak. Bolalarni o'zaro bir-birini o'rtasida bunaqangi tortishuvlarini to'g'ri tushuntirib, to'g'ri axloq odob bilan ularga ta'lim berish kerak. Ko'proq shariatni o'rgatib borish kerak. Muhammad sallallohu alayhi vasallamga muhabbat qo'yishlikni o'rgatib borish kerak. Sahobalarni tanitib borish kerak. Iymon, ixlos, bunga o'xshagan narsalarni ta'limini berib borish kerak. Bolalar yoshligida biroz bir-biri bilan sambanga borishi mumkin. O'rtaga kattalar tushsa, janjal kattalashib ketadi. Yosh bolalarni o'zaro aytishuviga kattalar aralashmasligi kerak. Shariat nuqtai nazaridan oilaning ichki siyosatiga oilaning kattalari javobgar. Ular bu adolatni o'rganib, o'zaro o'rtadagi muvozanatni hal qilish kerak. Chiqib ketgan qizlar uyga kelsa, qayinsingillik qilib, kelinlarni aybini qidirib topib, sen undoqsan qilib janjal qo'zg'ashligi ham bor. Bizda millatimizda bunga o'xshagan vaziyatlarni ko'p kuzatamiz, ko'p odamlarda savollar tug'iladi. Aralashmaslik kerak. Insonning xatolari tajribaga aloqador bo'lsa, bu xatolar sekin astalik bilan o'rniga kelib ketadi. Lekin unga aralashib, xatoni ustidan bir insonni kamsitib, har doim unga bosim o'tkazaverish oilaning tinchligini buzadi. Alloh taolo insof tavfiq bersin. Duo qilinglar. Ota-onaga keyin jerkib gapirilmaydi. Ota-onaga yo'l ko'rsatishga harakat qilinmaydi. Ota-onani duo qilinadi. Alloh taolo hidoyatlarini bardavom qilsin deyiladi. Ota-onaga tik qaralmaydi. Noto'g'ri ish qilayotgan bo'lsa, noto'g'ri ishiga qo'shilmaysiz. Shu. Lekin ota-onaga unaqangi balanddan kelib, nasihat go'ylik qilib, har xil holatlarda ularning ko'ngliga tegib qo'ymaslik kerak. Bo'ladi, Alloh taolo bu oilalarga o'zi baxt saodatni ato qilsin, barchalarimizni hidoyatda bardavom qilsin. Jonli muloqotdagi savollarimizga ham imkon bo'lsa to'xtaymiz. Bismillah. Salom bergan birodarlarimizga va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh.
Savollar yo'q shekilli. Hop, Abu Bakr degan birodarimiz savol beryaptilar. Assalomu alaykum ustoz. Bir tanishim butparast kofirlarning tayyorlagan taomi musulmon odam iste'moli uchun harom. Xitoydan kelayotgan oziq-ovqat mahsulotlari, ya'ni xom ashyolari ham harom dedi. Shu to'g'rimi? Shu haqida aniqroq ma'lumot bersangiz. Chunki Xitoydan olib kelingan oziq-ovqat mahsulotlarini hozirda ko'p korxonalar o'z mahsulotlariga qo'shishar ekan. Iltimos shu haqda kengroq tushuntirsangiz, rahmat debdilar. Xo'p, harom halol masalasi avvalo Alloh subhanahu va taoloning o'zigagina tegishli. Inson harom, bu halol deyishligidan dalil siz ehtiyot bo'lish kerak. Harom qilish, halol qilish mavzusida payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning ham huquqlari bor. U zotga ham vahiy orqali hadis shariflarda falon narsaning harom qilinishi, fiston narsani man qilish, hukm qilishliklari tarixda ko'rilgan. Misol uchun ahli eshaklarni harom qilinishligiga hadis sharifda Tabuk g'azotida payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam hadislarida sobit. Ahli eshakning haromligi Qur'oni Karimda yo'q. Qur'oni Karimda sanalgan haromlarni sanab Alloh taolo qolgani sizlarga qolganlari halol degan. Undan keyin payg'ambar alayhi salatu vasallamda eshakni, ahli eshakni, ya'ni xonaki eshakning go'shti harom ekanligiga alohida hadislarda aytganlar. Bu payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning sunnatlari amal uchun hujjatligiga dalillardan biri. Endi go'sht mahsulotlari to'g'risida halol haromda aqida shart qilib qo'yilgan. Misol uchun deylik, aqidasi Allohga ishonmaydigan butparast, ateist yoki mushrik bo'lgan. Ya'ni mushrik deganda mushriklarki otashparastlarni aytayapmiz, butparastlarni, majusiylarni. Bularning so'ygan jonliqlarini musulmon odam yeyishi harom. Ular so'yganlari harom musulmonlarga. Musulmonlar uchun yahudiy va nasroniylar so'ygan, bizga halol bo'lgan hayvonlarning go'shti halol bo'ladi bizga. Yahudiylar o'zlarining kitoblariga ko'ra, ya'ni aqidalariga ko'ra, nasroniylar o'zlarining aqidalariga ko'ra so'ygan jonliqlari bizga halol. Go'sht ma'nosida. Endi go'sht mahsulotlardan boshqa mahsulotlar bor. Masalan, non, olma mahsulotlari, meva mahsulotlari, poliz mahsulotlari, ekinlar, bunga o'xshagan narsalar va shariat harom qilgan narsalar aralashmagan oziq-ovqat mahsulotlarida go'sht bo'lmasa, oddiy xom ashyo mahsulotlari bo'lsa, bunda aqida shart qilinmagan. Dunyodagi har bir narsa musulmonga manfaat, foydalimi, u ishlataveradi, u yeyaveradi. Xitoydan kelyaptimi u, boshqa joydan kelyaptimi, uning surishtiradigan joyi yo'q. Bizga halol bo'lsa bo'ldi. Misol uchun guruch halol bo'lsa bo'ldi. Tarkibida harom narsa qo'shilmagan har qanday oziq-ovqat mahsuloti butparastlardanmi, xudosizlardanmi, ular ishlab chiqarayotgan korxonalar orqali kelyaptimi, o'zida moddasida harom yo'q bo'lgandan keyin uni olib yeyaveradi. Lekin go'sht mahsuloti juda shartlari og'irroq, bu shartlarga amal qilishimiz kerak. Musulmonlarni go'sht mahsulotlarida musulmon inson so'ygan go'sht halol. Nasroniylar o'zlarining nasroniylik diniga ko'ra so'ygan bo'lsa halol, yahudiylar o'zlarining dinlariga ko'ra so'ygan bo'lsalar, u go'shtlar halol hisoblanadi. Bizda endi ba'zilar shiyalarni so'ygan go'shini yeb bo'lmaydi degan gapni chiqarishdi yaqinda. Undan tashqari namoz o'qimagan, o'zi musulmonman deydi-yu, lekin namoz o'qimagan odamning ham so'ygan go'shini harom degan da'volarni tarqatishyapti. Bu gaplar mulohazali, nisbiy gaplar.
Bazı bu gaplarının tagida havoricilikten ta'sirlangan zumra var. O'sha zumraning gapi bu. Havoricilar, havorici aqidasidagi odamlar amalni iymondan deb bilishadi. Namoz o'qimagan odamni kofir deydi ular. Bo'ldi, namoz o'qimadimi kofir deydi. Bu ularning kofir deyishligi juda oson. Xohlagan odamni kofir deyishadi. Hazrat Ali dek zotni kofir degan bularni maslakdoshlarim dastlab keladi. O'shalar benamozni kofir deb, murtad deb e'tibor qilganligi uchun murtadning kofirning so'ygan go'shti harom deb da'vo qilishadi. Unday emas. Bizda Maturidiy aqidasi, Ahli sunna val jamoaning sobit aqidasi amal iymonning lavozimlaridan hisoblanmaydi. Amal qilmagan odam gunohkor bo'ladi, kofir bo'lmaydi. Benamoz odam namoz o'qimaganligi uchun kofir hisoblanmaydi u. Benamozlik uchun gunohkor bo'ladi. Gunohi kabira qilyapgan bo'ladi. Fosiq, fojir bo'ladi. Lekin fosiq holda musulmon bo'ladi u. Uning so'ygan go'shti halol hisoblanaveradi. Shi'alarni ham aqidasi buzuq, e'tiqodi buzilgan bo'lsa-da, lekin e'tiqodi kufr darajasiga yetmagan bo'lsa, bid'at darajasida turgan bo'lsa, ularning ham bismillahi allohu akbar bilan so'ygan go'shti halol bo'ladi. Lekin aqidasi kufr darajasiga borgan bo'lsa, misol uchun Hazrat Ali'ni payg'ambar desa, yoki iloh desa, yoki qodiyoniylarga o'xshab payg'ambarlik to'xtamagan desa, bunaqa aqidadagi tushunchadagi odamlarning so'ygan go'shtini yeb bo'lmaydi. Endi Xitoydan kelayotgan boshqa yeguliklar, mahsulotlar go'shtga aloqasiz bo'lgan poliz mahsulotlari bo'lsin, meva-chevalar bo'lsin, bunga o'xshagan mahsulotlar, halol narsalar, ya'ni jisman mod, ya'ni nima deydi? Tabiatan halol bo'lgan narsalar bizlarga halol bo'laveradi. Ularda uni yetishtirgan insonning aqidasi surishtirilmaydi. Soibjon Mirzaliyev degan birodarimiz. Assalomu alaykum domla, savolim bor. Savol. Taloq masalasida ayol kishini nopok holatida ham, ya'ni hayz holatida ham taloq tushadimi? Javob uchun rahmat debdilar. Taloq masalasida fiqhiy qoida jumhurning gapi, jumhurning ijtihodi ayol kishi pok, nopok, ya'ni hayzlik holatida ham, nifozlik holatida ham, homilador holatida ham taloq aytsa taloq tushadi. Lekin taloq bid'a hisoblanadi. Taloqni ikkita turi bor. Sunniy taloq bor, bid'a taloq bor. Bugun kunduzi gaplashganimiz bid'at o'sha. Bid'at bo'lgan taloq. Sunnatga xilof. Sunniy taloq qanday? Erkak bilan ayol o'zaro nikohda yashar ekan, ularning o'rtasida oilani davom ettirishlikka imkoniyat qolmayapti. Fe'llari to'g'ri kelmayapti, nimadir vaziyat bor. Shu vaziyatlardan taloq bilan chiqishlik zarurati tug'ilsa, sunnatga ko'ra taloq ishini amalga oshirishlari kerak. Birinchi nima qiladi? Erkak kishi ayoliga uzrli holatida taloq bermaydi. Uzrli holati to'xtashini kutadi. Va uzrlik holati to'xtagandan keyin yaqinlik qilmasdan turib bir taloq deydi. Agar uzrlik holati tugab turib yaqinlik qilib qo'ysa, yana taloq qilsa bid'at taloq qilgan bo'ladi. Chunki yana yangi kelasi uzrlik kunini kutish kerak. Uzrlik kuni tugashini kutish kerak, tugagandan keyin yaqinlik qilmasdan taloq berish kerak. Mana shu sunniy taloq deyiladi. Shuni 3 marta qilinsa 3 taloq bo'ladi va 3 taloqdan keyin bularning o'rtasida nikoh tugaydi. Demak, bundan boshqa holatlardagi taloqlar bid'ai taloq deyiladi. Ya'ni uzrli holatda taloq qilsa,
uzurligi tugagandan keyin yaqinlik qilgandan keyin taloq qilsa, homilador holatida taloq qilsa, nifosli holatida taloq qiladigan bo'lsa, bularning barchasi bid'iy taloq deyiladi. Bular ham taloq beruvchi erkakni gunohkor qilsa-da, sunnatga xilof ish qilganligi sobit bo'lsa-da, talog'i taloq bo'lib tushaveradi. Jumhurni gapi bu. Lekin Ibn Taymiyaga o'xshagan ulamolarimiz rahimahumulloh bularning nazdida bid'iy taloq taloq sifatiga o'tmaydi. U kishi yuqorida kelgan Abu Dovuddan qilingan rivoyat kullu bid'atin dalalah hadisini dalil qilib, har qanday bid'at zalolatdir deydilar. Har qanday bid'at zalolatdan olib, taloqning bid'ati ham to'g'ri emas, ya'ni u o'tmaydi deydilar. Shuning uchun holatga ko'ra ba'zi ulamolarimiz, diniy idora, diniy mas'ul muftiyot, qoziyotlar holatni ko'rib, bu ulamolarning fatvosini ba'zi o'rinlarda olishga haqlari bor. Bu fatvolar hammaga emas. Hamma xohlaganda shunaqa gap bor ekan-ku, xotinimni uzrli holatda taloq qilib olgandim, tushmaydi deb ketishga haqqi yo'q. Tushadi. To'rtta mazhab ittifoq qilib aytganki, uzrli holatda ham taloq tushadi. Hazillashib aytsa ham taloq tushadi. Bid'at taloq ham taloq sifatida tushadi. Hayzli holatda taloq tushmaydi degan gapni tarqatayotgan va buni ommalashtirib umumiy odamlarning ixtiyoriga berishga urinayotganlarning gaplariga e'tibor bermaslik kerak. Bu mavzular ijtimoiy aholi, oila masalalariga tegishli. Buni odamlarning tillari, odamlarning fe'llari bemalol bo'lib, hamma xohlagan ishini qilib ketadigan beboshlikka sabab bo'ladigan fatvo sifatida ishlatib yubormaslik kerak bo'ladi. Birodarlar, suhbatni shu yerda to'xtatamiz. Shu joyimizda Alloh taolo barchalarimizga manfaatli ilm va manfaatli ilmga amal qilib borishimizni tavfiq bersin. Parvardigor jalla va aloning roziligini dunyoda qo'lga kiritib, iymon bilan bu dunyodan o'tib olishimizda o'zi bizlarga yordamchi bo'lsin. O'tgan ulamo zotlarimizni Alloh subhanahu va taolo qilib ketgan ishlariga ulkan ajr hasanotlar ato qilsin, qoldirib ketgan sadaqa-i joriyalarini bardavom qilsin. Bizlarni ham ularning izlaridan shariatga, dinga xizmat qilib, ulkan ajr mukofotlarni qo'lga kiritib borishimizda Alloh taolo o'zi ko'makchi, yordamchi bo'lsin. Barchalarimizni ikki dunyo saodatiga erishtirsin. Subhanakallohumma va bihamdik. نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته